Batında aksiya. Aka, ko'chada qoram yo'q edi. Siz hali ham qishki oyoq kiyim olmadingizmi? Unda do'konlarimizga shoshiling. Chunki ko'rib turgan qishki oyoq kiyimlaringiz hammasi aksiyada. Aka, modellarni ko'ryapsizmi? Usti qismi полностью кожаный. Yana bitta plyusi, подошва lari yumshoq. Qishda umuman sirpanmaysiz. Удобство uchun замок lari ham bor. Eng asosiysi, ichini ko'ryapsizmi? Qalangina мех dan. Har xil modellaridan bor. Narx aksiyada, atiga 129 900. Do'konlarimizga kelib, aksiyadan tez foydalanib oling. Chunki bunaqa qorlardan hali juda ham ko'p bo'ladi. Aka, aytmasam ham ko'chada qor yog'ayotganini ko'ryapsiz. Shu issiqqina kurtkalardan sizga kerakligini bilib, aksiyaga qo'yib yubordik. Bu kurtkalar ikki xil modelda. Эко кожа dan va juda ham sifatli подшивка dan. Eng asosiysini aytsam, yomg'irli, qorli havolarda umuman suv o'tkazmaydi. Aka, ichlarida havo fiberlari bor. Unisiga yetmaganda yumshoq мех lari ham bor. Dizaynlarni ko'ryapsiz, скромный. Kiyganingiz ham ustingizda o'zgacha turadi. Aka, hozir narxini aytaman, bo'lishi mumkin emas deyishingiz mumkin. Lekin ishoning, bu kurtkalarning narxi aksiyada. Atiga 129 900. Bu aksiyamiz 20-dan 23 dekabrgacha Batanning barcha filiallarida bo'lib o'tadi. Battan. Sifatli kiyim qimmat degani emas.